Assalomu alaykum. Men Andijon viloyati Shohixon tumani Nayman qishlog'idan Darmon va Murojatman. 2 nafar farzandim bor. Farzandlarim 3 yosh, 7 yosh. Hali maktabga chiqqan yo'q. Xo'jayinim 6 yildan beri jigar sirrozi xastaligidan aziyat chekyapti. Mana 1 yarim yildan beri qorniga suv tushib, juda ancha qiynalib qoldi. Yilda 2 marta balisada klinikada yotib davolanardik. Hozirgi kunga kelib juda ahvoli og'irlashib, yilda 4 marta, 5 martaga ham to'g'ri kelib qoldi. Toshkentga kelib, bu yerdagilar ham faqat jigar ko'chirib o'tkazishamayapti. Bundan boshqa iloji yo'q deyishdi. Xo'jayinim uchun men o'z jigarimni bermoqchiman. Qonlarimiz ham bir-birimizga to'g'ri keldi. Bu amaliyot faqat Hindistonda bo'lar ekan. Bunga katta mablag' kerak ekan. Bizda uncha pulimiz yo'q edi. Shunday bo'lsa ham ahvol og'irligi tufayli bu yerga kelishga majbur bo'ldik. Hozir Hindistondamiz. Muolaja xonasida mana qornida suv ko'pligi uchun 3 kundan beri suv olyapti. Hali ham qorinda ishiq bor. Sularni olsak analizlarimiz yaxshi chiqyapti. Analizlar tugagach keyin operatsiya qilamiz deyishdi. Bolalarim yetim bo'lib qolmasligi uchun xo'jayinim bilan biz operatsiyamizga ozgina yordam berishlaringni iltimos qilaman. Siz azizlardan Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Farzandlarim yetim bo'lib qolmasin. Yordam beringlar. İltimos, qo'llaringdan kelsa yordam beringlar. Farzandlarimizning baxtiga sog' bo'laylik. Duolarda yaxshi baxtli yashash hammamizga nasib qilsin. Duolarda biz ham yaxshi bo'lib O'zbekistonga qaytib borish niyatimiz bor. Qo'llaringdan kelsa yordam beringlar, iltimos. Allohdan barchalaringdan rozi bo'lsin. Katta rahmat, hammangizga.